Do'mboqchalarim, tez yaqinroq o'tirib olinglar. Sizlarga zo'r yangiligim bor. Qachongacha o'zimizda yo'q birovlarni figurasiga qiziqamiz, a? Давайте shu figuraga 21 kunda o'zimiz erishamiz. Ko'ylaklar kiyganimizda baqbaqalarimiz, qorinlarimiz, yog'larimiz sezilib qolyaptimi? Emizikliman, bola emizaman deb вообще bahona qilmang. Chunki bu bahonani man ham qilganman. Bola emizaman, agar dieta qilsam, sutim qochib ketadi deb o'ylardim. Mani bolam уже 1 yoshi 9 oylik, lekin hali ham qo'shimcha ovqatlar yemaydi. Dieta qilmasimdan oldin, ya'ni to'g'ri ovqatlanmasimdan oldin farzandimni ichi bir kunda bir mahal qotib kelardi. Hozir to'g'ri ovqatlanyapman, vaqt vaqtida yeyapman. Alhamdulillah, farzandimni ichi ikki mahal kelyapti. To'g'ri ovqatlanishda faqat sizga qimmat retseptda yozib berishganmi? Yo'q, bu dietolog va shu unaqa emaslar. Ya'ni sizni sharoitingizdan kelib chiqqan holda uyingizdagi tabiiy mahsulotlardan sizga retsept tuzib beradilar. Man o'zim 21 kunlik NL mahsulotini 890 mingga sotib olib ichganman, lekin результат ko'rmaganman. NL mahsulotlarini faqatgina puli bor odamlar ichib yurishini maslahat beraman. O'xshagan qo'li bir yilda bir marta pul ko'radigan jonkalarim, sizlarga maslahat bermayman. Sog'lom, osilmasdan chiroyli bo'lib ozish kurslariga inshaalloh 1-2 kunda start berar ekanlar. Narxi nechi pul desam, o'zi aslida 100 dollar, lekin sizdan keladigan mijozlarga 350 ming dedilar. To'xtang, nima deyapsiz? Man jonkalarim yangi yildan keyin zo'r qomatga erishish kerak dedimda, 99 ming qilib berasiz kursingizni deb aytdim. 99 minglik kurslar ochiq, qizlarjonlar. Man o'zim 2 kun ichida 1,5 kilo вес tashladim. Давайте, jonkalar, chiroyli qomatlarga erishib, chiroyli ko'ylaklar kiyamiz. Rasmda ko'rsatilayotgan yog'ni qaranglar, qanchalik xunukligini. Ekranda qoldirgan nomerimga tezroq aloqaga chiqib, tezroq kurslarni sotib olinglar, qizlar. Bunaqa zo'r imkoniyat boshqa bo'lmasligi mumkin. Qo'ldan chiqazib yubormang. Ozamiz, jonlarim, ozamiz, go'zallarim.